Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Issiq kunlarda bolajonlarimiz uchun oddiy sutdan mana shunday chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan va mazali muzqaymoqni endi o'zimiz uy sharoitida tayyorlab beramiz. Bizga 6% sut kerak bo'ladi. Menda 3-2% sut bor edi, shundan foydalandim. Sutni gazga qo'yadigan idishimizga solamiz va 200 gram shakar solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Yaxshiroq ko'rinish uchun tagiga silikon gilamchani tushib oldim. Endi sutimizni gazga qo'yib, qaynatib olamiz. Bir qaynab chiqqandan so'ng, yana 10 daqiqa qaynatishda davom etamiz. So'ng alohida idishga 2 osh qoshiq makkajo'xori kraxmali, 1 chimdim vanilin va 100 gram sut solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana shunday bir xil massa bo'lgandan so'ng tayyorlagan suyuqligimizni qaynab turgan sutga solib, yana 5-6 daqiqa qaynatamiz. Ko'p qaynatib yubormang, unday quyuq massa bo'lishi shart emas, mana shunday suyuq holatida bo'lishi kerak. Endi sutimiz tezroq sovishi uchun alohida idishga solib, xona haroratida to'liq sovitamiz. Sovib tayyor bo'lgan sutni ustini yopib, sovitkichimizning muzxonasiga 5-6 soatga qo'yib olamiz. 5 soatdan so'ng olib sutimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Sutimiz mana shu holatda bo'ladi, o'rtasi suyuq, chetlari qotayotgan bo'ladi. Chetlarini yaxshilab tushirib olib, blender yoki mikser yordamida aralashtirib olamiz. Agar sizda blender, mikser bo'lmasa, vinchik yoki qoshiq yordamida bir xil silliq massa bo'lguncha yaxshilab aralashtirib olsangiz bo'ladi. Mana shunday bir xil massa bo'lgandan so'ng ustini yopib yana 5-6 soatga muzxonaga qo'yamiz. Mana oradan 5 soat o'tgandan so'ng muzqaymog'imizni olib yana bir aralashtirib olamiz. Mana shunday yarim tayyor muzqaymoq holatida bo'ladi. Xohlasangiz mana shu holatida ham tanovul qilsangiz bo'ladi. Menga mana shu holati ham juda yoqadi, mazasi zo'r. Endi muzqaymoqlarimizni yaxshilab aralashtirib, bir xil massa bo'lgandan so'ng yana ustini yopib 5 soatga marazilnikka qo'yib olamiz. Mana muzqaymog'imiz to'liq tayyor bo'ldi. Mana shunday holatda bo'lish kerak. Endi muzqaymoqlarimizni o'zimiz xohlagan idishlarga solamiz. Qoshig'imizni birinchi qaynoq suvga botirib olsak, shunda muzqaymog'imiz silliq chiroyli bo'lib olinadi. Agar sizda bunday maxsus qoshiq bo'lmasa, oddiy qoshiqlardan ham foydalansangiz bo'ladi. Muzqaymoqlarimizni idishlarga sovigandan so'ng, ustini xohishga ko'ra bezatib, dasturxonga tortamiz. Men eritilgan shokolad va yong'oqdan foydalanib bezatib oldim. Mana shunday oddiy masalliqlardan ko'rinish juda chiroyli, mazasi esa a'lo darajada bo'lgan muzqaymoqni farzandlaringizga ham tayyorlab berishingizni tavsiya qilaman. Mazasiga esa har doimgidek gap bo'lishi mumkin emas. Video siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. E'tiboringiz uchun katta rahmat.